Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga islom dinini qabul qilgan mashhur yulduzlarni taqdim etamiz. Demak, Michael Tyson. Butun dunyoga mashhur Mike Tyson butun karyerasi davomida ne bir hunar ko'rsatmadi. U zo'rlash jinoyatini sodir etgandan keyin 3 yil qamoqda o'tirdi. Jazoni o'tab qamoqdan qaytgach, islom dinini qabul qildi. Uning so'zlariga qaraganda, islom dinini qabul qilgandan keyin hayoti tubdan o'zgargan. Janet Jackson. Mashhur xonanda Michael Jacksonning singlisi Janet Jackson qatarlik milliarder Uysam Al-Managa turmushga chiqqach, erini qo'llab quvvatlash maqsadida islom dinini qabul qildi. Yulia Volkova. Tatu guruhining yakohon xonandasi Yulia Volkova ham biznesmen Parvez Yasinovni sevib qolgandan keyin islom dinini qabul qildi. Amal Kuluni. Amal Kuluni mashhur Jorj Kulunining rafiqasi bo'lib, u xalqaro toifadagi huquqshunosdir. Uning islom diniga e'tiqod qilishini turmush o'rtog'i qo'llab-quvvatlaydi. Basta Reymus. Reper Basta Reymusning islom dinini qabul qilganiga 10 yildan oshdi. U buni ommaga oshkor etib, shou ko'rsatishni istamadi. Hatto ommaviy axborot vositalari ham uzoq vaqt bundan bexabar qoldi. Muhammad Ali. Cassius Marcellus Clay dunyoga mashhur Muhammad Aliga aylanganda 22 yoshda edi. U o'sha paytlardayoq islom millati tashkilotiga a'zo edi. Rita Ora. Rita Ora'ning oilasi Tumandi Albion oroliga Yugoslaviyadan ko'chib kelgan. Uning otasi islom diniga e'tiqod qilgan. Shu tufayli Rita Ora ham islom diniga e'tiqod qiladi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.